Ayrim toifadagi avtomoto transport vositalarini boshqarish uchun belgilangan yosh va shartlar qarorga ikkinchi ilova qilib tasdiqlangan nizomning 26-bandida maxsus tovushli va yorug'lik ishoralari bilan jihozlangan yoki xavfli yuklarni tashiydigan avtotransport vositalarini boshqarish uchun oxirgi 3 yil, shuningdek shahar atrofidagi shaharlararo va xalqaro yo'nalishda qatnaydigan avtobuslarni va mikroavtobuslar boshqarish uchun oxirgi 5 yil mobaynida tegishli toifadagi avtotransport vositalarida haydovchi bo'lib ishlagan shaxslarga ruxsat etilishi belgilangan. Avtotransport vositalarini oxirgi 3 yil mobaynida boshqargan shaxslarga yengil avtomobillarni tijorat asosida yo'lovchilarga transport xizmati ko'rsatish uchun boshqarishga ruxsat berilishi, haydovchilik faoliyati muddatini belgilashda mehnat daftarchasidan ko'chirma, avtotransport vositasi ro'yxatdan o'tkazilganligi haqidagi guvohnoma, ijara shartnomasi yoki ishonchnoma asos bo'lishi belgilangan. Nizomning 28-bandiga asosan BY, SY va DY toifalardagi avtotransport vositalari tarkiblarini boshqarish huquqi oxirgi 12 oy mobaynida tegishli toifalardagi avtotransport vositalarini boshqarish bo'yicha haydovchilik stajiga ega bo'lgan va o'quv tashkilotida qayta tayyorgarlikdan o'tgan hamda hududiy yo'l harakat xavfsizligi boshqarmasining ro'yxatlash va imtihon olish bo'limida amaliy imtihonlarni muvaffaqiyatli topshirgan shaxslarga berilishi belgilangan. Nizomning 29-bandiga asosan D toifadagi avtotransport vositasini boshqarish huquqi kamida 3 yil mobaynida B yoki S toifadagi avtotransport vositalarini boshqarish bo'yicha haydovchilik stajiga ega bo'lgan, o'quv tashkilotida qayta tayyorgarlikdan o'tgan hamda hududiy yo'l harakat xavfsizligi boshqarmasining ro'yxatlash va imtihon olish bo'limida nazariy va amaliy imtihonlarni topshirgan shaxslarga beriladi. Nizomning 30-bandida tijorat asosida yo'lovchilar tashish bo'yicha transport xizmatlari ko'rsatadigan, haydovchining o'rindig'idan tashqari 4 tadan ortiq o'rindiqlarga ega bo'lgan, biroq D toifasiga tegishli bo'lmagan yengil avtomobillarni boshqarishga kamida 5 yil mobaynida tegishli toifadagi avtotransport vositalarini boshqargan haydovchilarga ruxsat etilishi belgilandi. Nizomning 31-bandida har qanday avtomoto transport vositasini boshqarish huquqini beruvchi haydovchilik guvohnomasiga ega bo'lgan shaxslar 12 oydan ko'p vaqt davomida avtomoto transport vositasini boshqarmagan bo'lsa, ish beruvchi tomonidan ular hududiy yo'l harakat xavfsizligi boshqarmasining ro'yxatlash va imtihon olish bo'limlariga nazariy va amaliy imtihonlar topshirish uchun yuboriladi. Imtihonlarni ijobiy topshirgan shaxslar tashkilotlarda kamida 30 soatlik amaliy boshqarish bo'yicha ko'nikma stajirovkadan o'tganidan keyin ularga avtomoto transport vositalarini amaliy boshqarishga ruxsat etilishi belgilab qo'yilgan. Vazirlar Mahkamasining 2018-yil 31-maydagi 408-sonli qaroriga 3-ilova sifatida avtomoto transport vositalari va shahar elektr transporti vositalari haydovchilarini tayyorlash, qayta tayyorlash va ularning malakasini oshirish tartibi to'g'risidagi nizom tasdiqlangan. Nizomda avtomoto transport vositalari haydovchilarini tayyorlash, qayta tayyorlash va malakasini oshirish bilan shug'ullanuvchi ta'lim muassasalarida o'quv jarayoni belgilangan tartibda ishlab chiqilgan va tasdiqlangan. O'quv dasturlariga muvofiq olib borilishi, haydovchilikka nomzodlardan talab qilinadigan hujjatlar ro'yxati, nomzodlarni o'qishga qabul qilish, guruhdan guruhga o'tkazish, ro'yxatdan chiqarish va o'qishni tugatganligi to'g'risidagi ma'lumotlarni berish tartiblari belgilangan. Jumladan, nizomning 2-bandida haydovchilikka o'qimoqchi bo'lgan fuqarolar ariza yoki tashkilot yo'llanmasini, sog'lig'i va tegishli toifadagi avtomoto transport vositalarini boshqarishga yaroqliligi to'g'risidagi tibbiy ma'lumotnomani, ma'lumot to'g'risidagi hujjat nusxasini 3 x 4 cm hajmdagi 3 dona
fotosuratni, pasport yoki uning o'rnini bosuvchi hujjatni topshirishlari belgilangan. Nizomning 10-bandida o'qish guruhlaridagi o'quvchilar soni 25 kishidan oshmasligi, malaka oshirish bo'yicha nomzodlar soni 30 kishidan oshmasligi belgilangan. Nizomning 24-bandida o'quv tashkilotida imtihonlarni ijobiy topshirgan nomzodlar yo'l harakati xavfsizligi boshqarmasining ro'yxatlash va imtihon olish bo'limida imtihonlar topshirishi belgilangan. Vazirlar Mahkamasining 2018-yil 31-maydagi 408-sonli qaroriga 4-ilova qilib avtomototransport vositalari va shahar elektr transport vositalari haydovchilarini tayyorlash va qayta tayyorlashga qo'yiladigan davlat talablari tasdiqlandi. Davlat talablarida avtomototransport vositalari haydovchilarini tayyorlash va qayta tayyorlashda har bir ta'lim muassasasida bo'lishi shart bo'lgan moddiy texnik baza, ta'lim berish shakllari, o'quv kurslarini tashkil etish tartiblari, o'quv yuklamasining hajmlari, o'quv uslubiy qo'llanmalarga qo'yiladigan talablar, har bir ta'lim oluvchini butun o'quv jarayonini qamrab oladigan animatsiya effektlari va video kontentga ega elektron o'quv uslubiy qo'llanmalar bilan ta'minlanishi shartligi belgilangan. Nizomning 49-bandida elektron o'quv uslubiy qo'llanmalarga qo'yiladigan talablar belgilanib, unda auditoriya soatlarining 10% dan kam bo'lmagan hajmda animatsiyali video kontentning mavjud bo'lishi, o'quvchilar bilimini sinovdan o'tkazishga 700 tadan kam bo'lmagan test topshiriqlari bo'lishi, bunda test topshiriqlarining 1/3 qismi animatsiya effektlariga ega bo'lishi, yo'l belgilari bilan bog'liq test topshiriqlari yo'l belgilarining tasviri bilan mustahkamlangan bo'lishi davlat talabi sifatida qo'yilgan. Har bir haydovchi bilishi shart bo'lgan amaliyotda zarur bo'ladigan normativ, huquqiy hujjatlar ham bor. Bular haydovchilikka nomzodlarni va haydovchilarni tibbiy ko'rikdan o'tkazish, mastlik darajasini aniqlash, transport vositalarini majburiy texnik ko'rikdan o'tkazish, yo'lovchilar va yuklarni tashish, yo'nalishga chiqishdan oldin texnik va tibbiy ko'rikdan o'tkazish tartiblarini belgilovchi Vazirlar Mahkamasining qarorlari yoki vazirliklar, davlat qo'mitalarining Adliya vazirligidan, davlat ro'yxatidan o'tkazilgan nizom va boshqa qoidalaridir. Jumladan, Sog'liqni saqlash va Ichki ishlar vazirliklarining 2013-yil 11-iyundagi qo'shma qarorlari bilan haydovchi va haydovchilikka nomzodlarni transport vositalarini boshqarishga yaroqliligini tekshirish uchun tibbiy ko'rikdan o'tkazish tartibi to'g'risidagi nizom bo'lib ishlab chiqilgan. Nizomda barcha turdagi transport vositalari haydovchilarini, ularning sog'lig'i, transport vositalarini boshqarishga yaroqliligini aniqlash maqsadida majburiy tibbiy ko'rikdan o'tishi, tijorat asosida yo'lovchilarga xizmat ko'rsatish bilan shug'ullanuvchi haydovchilar har yili bir marotaba, boshqa haydovchilar har 2 yilda bir marotaba tibbiy ko'rikdan o'tishi shartligi. Tibbiy ko'rikdan o'tgan shaxslarga 083X shakldagi tibbiy ma'lumotnoma berilishi, transport vositalarini texnik ko'rikdan o'tkazish jarayonida haydovchilar tomonidan ushbu tibbiy ma'lumotnomani ko'rsatish shartligi ayrim fuqarolarga avtotransport vositalarini boshqarish uchun ma'lum shartlar asosida ruxsat berish tartiblari belgilangan. Shuningdek, nizomga 1-ilova qilib, haydovchilikka nomzodlar va haydovchilarni tibbiy ko'rikdan o'tkazishda transport vositasini boshqarishga umumiy tibbiy moneliklar ro'yxati berilgan. Yo'nalishga chiqishdan oldin transport vositalarini texnik ko'rikdan o'tkazib, yaroqliligini aniqlash, haydovchilarni tibbiy ko'rikdan o'tkazish harakat xavfsizligini ta'minlashda muhim ahamiyatga ega ekanligini hisobga olib, O'zbekiston Avtomobil transporti agentligi, Sog'liqni saqlash va Ichki ishlar vazirliklari tomonidan tasdiqlangan yo'nalishga chiqish oldidan avtotransport vositalarini texnik ko'rikdan o'tkazish hamda yo'lovchilar, bagaj va yuklarni tashuvchi haydovchilarni tibbiy ko'rikdan o'tkazishni tashkil qilish tartibi to'g'risidagi nizom 2014-yil 19-fevralda Adliya vazirligida davlat ro'yxatidan o'tkazilgan. Harakat xavfsizligini ta'minlashda transport vositalarini
mast holda boshqarishlarini oldini olish muhim ahamiyatga ega. Spirtli ichimlik yoki giyohvandlik moddalari iste'mol qilib, mast holda transport vositasini boshqarganlik holatini qonuniy asosda aniqlash maqsadida ishlab chiqilgan transport vositalari haydovchilarining mast holatda ekanligini aniqlash tartibi to'g'risidagi nizom Adliya vazirligida 2018-yil 20-noyabrda davlat ro'yxatidan o'tkazildi. Nizomda haydovchining mast holda ekanligini tekshirish asoslari va tartibi belgilangan. Unga ko'ra, davlat yo'l harakat xavfsizligi xizmati xodimlari belgilangan tartibda sertifikatlangan haydovchi tomonidan havoga chiqarilayotgan etanol bug'larini aniqlovchi va tekshiruv natijalarini qog'ozda aks ettiruvchi maxsus texnik vosita alkotester olib yurishlari belgilangan. Haydovchilik huquqini beruvchi guvohnoma bilan birgalikda haydovchida transport vositasi egasining fuqarolik javobgarligini majburiy sug'urta qilinganligini tasdiqlovchi hujjat bo'lishi Vazirlar Mahkamasining 2008-yil 24-iyundagi 141-sonli qaroriga 4-ilova qilib tasdiqlangan. Transport vositalari egalarining fuqarolik javobgarligini majburiy sug'urta qilish qoidalarida belgilangan. Ushbu qoidalarning 3-bandida transport vositalariga egalik huquqi vujudga kelgan kundan boshlab 10 kundan kechiktirmay o'zining fuqarolik javobgarligini sug'urta qilishi shartligi belgilangan. Har bir transport vositasi egasi o'z javobgarligini sug'urta qildirishda sug'urta tashkilotida ushbu qoidalar bilan tanishib, o'zining va sug'urta tashkilotining huquq va majburiyatlarini bilib olishlari maqsadga muvofiq bo'ladi.